O'tgan hafta muhim jarayonlarga boy bo'ldi. Butun mamlakat bo'ylab 9-may xotira va qadrlash kuni keyin nishonlandi. Bayram doirasida Matonat hujjatli filmining taqdimoti bo'lib o'tdi. Bugun Bog'ishamol Garden dam olish majmuasida Ilhaq badiiy filmi va Matonat hujjatli film ijodkorlari bilan uchrashuv o'tkazilayotganligi Samarqand ahliga yanada ko'tarinki a'lo kayfiyat baxsh etmoqda. Taqdimot marosimidagi jarayonlar haqidagi lavhamiz avvalda 2020-yilga qaytamiz. Ya'ni Anvar Ergashev va Yuliya Medvedovskayaning 101 askar kitobi nashr etilishi xususida. Unga niderlandiyalik jurnalist Remko Reidning yig'ilgan ma'lumotlari asos bo'ldi. 20 yil davomida tadqiqotchining mashaqqatli mehnati tufayli dunyo 1941-yilda Smolensk yaqinida asirga olingan va Niderlandiyadagi Amersfoort konslageriga jo'natilgan 101 nafar qahramon jangchining buyuk qahramonligi haqida bilib oldilar. Ularning barchasi Samarqand eshalonidan bo'lgan va Stalingradda bo'lgan qonli urushda qatnashgan. Asar nashr etilgach, Samarqand viloyati hokimligi mualliflariga ushbu voqeani suratga olishni taklif qilishdi. Ushbu g'oya O'zbekiston kinematografiya agentligi va jurnalist Remko Reiding tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Loyihani amalga oshirish uchun viloyat hokimligi tomonidan mablag' ajratildi. 2020-yilning yanvar oyi oxirida Remko Reidingning Sharafli maydon farzandlari kitobi asosida kinorejissyor Shuhrat Mahmudov rahbarligida filmni suratga olish ishlari boshlandi. 1.5 yildan so'ng Samarqand shahrining Bog'ishamol Garden bog'ida muqaddas Ramazon oyidagi iftorlik dasturxoni atrofida Matonat hujjatli filmi namoyish etildi. Fursatdan foydalanib premyerani tashkillashtirgan kino rejissyorimiz va uning komandasiga men o'zimning butun samarqandliklarning chuqur bir minnatdorchiligini bildiraman. Albatta bir hujjatli film olishni o'zi bo'lmaydi. Bitta oddiy bir narsani montaj qilishni o'zi bo'lmaydi. Buning uchun birinchi navbatda nima kerak? Birinchi navbatda insonning o'zida bo'lishi kerak. Unda Xudodan bergan bir inom bo'lishi kerak va unga o'zida ham bir harakat bo'lishi kerak. Shular mujassamlashsa, undan keyin xohish istak bo'lsa, bu narsa bir hayotga keladi. Mana shu hujjatli filmda ham nafaqat O'zbekistonda, balki mana shu Gollandiyada do'stlarimiz, mana Remko Reidinglar, mana shunga o'xshagan O'zbekistonga do'st bo'lgan do'stlarimiz juda katta yordam berishdi. Firdavs Abduxalikova mana shu masala bo'yicha biz bilan birga hamkorlikda bizlarni ham hol jonimizga qo'ymasdan mana shu Samarqand viloyat hokimligi bilan birga shuni amalga oshiraylik. Mana tashabbuskor Samarqand viloyat xalqi bo'lsin. Bir xomiyligini qilib bersa biz bu yog'ini hammasini chiroyli qilamiz degan gaplarda aytib bizlarni ham ruhlantirdi. Shunga bizlar ham rozi bo'ldik va buning natijasini bugun biz ko'ramiz xudo xohlasa. Taqdimotda Samarqand viloyatining keng jamoatchilik vakillari, O'zbekiston kinematografiya agentligi va Kinokarvon ijodiy guruhi vakillari ishtirok etishdi. Biz kinochilar mana shu filmni yaratar ekanmiz. Yana bir bor amin bo'ldik. Bu urush qanchalik odamzodga, dunyoga ofatlar keltirganini har kadrlarni ko'rganimizda yaxshi hujjatli kinoni suratga olish uchun albatta katta mehnat kerak, yaxshi g'oya kerak, yaxshi ko'mak kerak, maslahat kerak, moliya kerak, hammasi kerak. Mana shu filmda eng yaxshi shu g'oya ham bo'ldi, mehnat ham bo'ldi, ko'mak ham, yordam ham. Shuning uchun avvalambor men bizni qo'llab-quvvatlagan, bizga katta bir moliyaviy yordam bergan, agarda bu inson bo'lmaganlarda, ularni qiziqishlari, ularni tashabbuslari bo'lmaganda bu kino bo'lmasdi. Shuning uchun men Erkinjon aka sizga butun jamoamiz nomidan, kinochilarimiz nomidan katta rahmat demoqchiman. Mana kinoni ko'rib o'zingizlar aytasizlar. Bunaqa kinolarimiz ko'p bo'lsin. Shuhrat aka Mahmudov. Mana shu insonni katta bir iste'dod egasi. Shuhrat akani atrofida shuncha yaxshi bir talantli ijodkorlar birlashib 1 yil davomida mehnat qildik. Tushkunlikka tushgan paytlarimiz bo'ldi. Karantin paytlarida ishimiz to'xtab qolganday bo'ldi, lekin biz maqsadni qo'ydik oldiga. Albatta filmni suratga olamiz. Xudo xolasa o'tgan yil bo'lish kerak edi, bo'lmadi, lekin 21-yilda bo'ladi degandik, mana niyatimizga yetdik.
natsistlarning g'oyaviy ustozlaridan biri bo'lgan Gebels yosh nemis askarlari uchun yovvoyi xalqlarga qarshi fashistlar qanday kurash olib borayotganliklari to'g'risida targ'ibot filmini suratga olishga topshiriq beradi. Rejaga ko'ra, Gitlerning sobiq Sovet ittifoqining chaqmoq tezligi bilan zabt etgan rejasi barbod bo'lganida, ushbu film nemis askarlarining ruhiyatini o'zlarining raqiblari qanday qilib ojiz va insoniyatdan yiroqligini ko'rsatib ko'tarishi kerak edi. Buning uchun fashistlar Samarqanddan 101 mahbusni tanladilar va uzoq vaqt ularga ovqat bermadilar. Nemis suratga olish guruhi yetib kelganida ochlikda bo'lgan o'zbek askarlari oldida bitta non tashladilar. Ularning fikriga ko'ra, asirlar bir parcha non uchun bir-birlarini kemirishga tayyor bo'lishlari kerak edi. Ammo hamma narsa boshqacha tus oldi. O'zbeklar nonni teng qismlarga ajratib o'zaro bo'lishdi. Bu nemislarning g'azabini keltirdi. Ular mahbuslarni otishdi. Shunday qilib, Gebelsning shafqatsiz rejasi barbod bo'ldi. Har yili 9-aprel ommaviy qotillik sodir bo'lgan odamlar Niderlandiyadagi qabristonga kelib o'tganlarini eslashadi. Amersfoort konslagerining jasur qahramonlari qabri oldida ta'zim qilishadi. Shu kuni filmni tomoshabinlar baland qarsaklar va ko'zyoshlar bilan tomosha qilishdi. Shu Samarqandli 101 qahramonlarimiz haqida, ularning taqdiri haqida, bu olamga ta'sirgulli, butun dunyo ko'rishga arzigulli ajoyib film bo'ldi. Va bu har bir fuqarolarimizning xonadoniga kirib borish kerak bunday filmlar. Har bir yoshlarimiz ko'ra bilishi kerak bu filmlarni. Ana shundagina biz o'tgan ajdodlarimizni hayoti bilan tanishamiz, ularni oldida ta'zim qilamiz. Film mualliflari aytganidek, ularning vazifasi hujjatli kadrlar asosida o'zbek mahbuslarining qahramonliklarini va xalqimizning milliy ruhiyatini yorqin aks ettirish edi. Вы знаете, мы не по роману делали картину, мы делали по факту, который написал книгу Ремко Рединг, это «Дитя поле славы» называется, и мы делали документальную версию. Ездили в Москву, Госфильмофонд, Красногорский, потом «Белых столбах», потом у нас в Ташкенте есть свой кинофотоматериалов архив. Искали их везде, и кое-что в Голландии достали, именно что касается Амерсфорда. У нас, если вы заметили, смотрели, то есть и документальные кадры, есть и игровые. Там, где нельзя было найти документальных кадров, мы старались минимально использовать игровые сцены, но и если их используют, то только в таком виде документальном. У нас ребята, которые снимались, ну, актеры назовем, это не актеры, это студенты разных институтов, разных факультетов. Они просто снимались, потому что они хотели участвовать в этом фильме. Taqdimotda ta'kidlanganidek, keksa avlod va yoshlar bizning ota-bobolarimiz qanchalik qat'iyatli va o'z vataniga sodiq bo'lganliklarini bilishlari kerak. Filmning asosiy g'oyasi ham ushbu tarixiy haqiqat yordamida o'zbek xalqining jasorati va bag'rikengligini namoyish etishdir. Bugun yana bitta yaxshi narsaga qo'l urmoqchimiz. Yana bir iltimos qildik. Mana shu Samarqand viloyat hokimligi bilan kelishuv, anglashuv memorandumini imzolaymiz. Bizni Samarqand shahrida uzoq yillar hukmronlik qilgan mana shu Yalangtush janoblariga atab bitta badiiy film yaratish bir istagi paydo bo'lgan. Shu Yalangtush filmini bugun olish bo'yicha ham bir boshlanishiga bir tamal tosh qo'yamiz sizlar bilan birgalikda. Juda katta, juda zo'r
film yaratamiz deb turib ishonch bildirishyapti. Biz o'ylaymiz, endi O'zbekistonda endi yaratiladigan kinolar bir-biridan zo'r bo'laveradi. Chunki tajribamiz ortib boraveradi. Chunki O'zbekiston rivojlanish bosqichiga qadam qo'ydi. Endi o'zbeklarni, O'zbekiston xalqini hech kim to'xtata olmaydi. Shu kuni viloyat hokimi va O'zbekiston kinematografiya agentligi rahbari, iste'dodli siyosatchi, harbiy rahbar va Samarqand hukmdori Bahodir Yalangto'shning hayoti haqida badiiy film yaratish to'g'risida memorandum imzoladilar. Demak, yaqinda o'tmish tariximizda Samarqandda ulkan obodonchilik ishlarini amalga oshirgan, o'z hukmdorligi davrida shahar ravnaqini ta'minlagan hukmdorlardan biri Bahodir Yalangto'sh shaxsiyati tarixda tutgan o'rnini bilib olish mumkin bo'ladi.